ko'rib turganingizdek o'qna va hamisha Navqiron shahri sabz bugun bayram og'ushida. Albatta insonlarning shu hudud aholisining ham kayfiyati shunga monand. Biz mazkur shaharda olib borayotgan tasvirga olish ishlarimiz jarayonida bevosita bayramga nabiralar bilan birgalikda ishtirok etayotgan Saodat opani demak uchratdik. Saodat opa e'tirof etishimiz kerak. Respublikada o'tkazilgan yil ayoli tanlovining respublika bosqichida faxrli 3-chi o'rinni qo'lga kiritdilar. Saodat opa avvalambor yutuqlar bilan tabriklaymiz. Ko'rinib turibdiki, yangi yil sizga o'zini bir yutuqlari bilan kiribdi. Kayfiyatlar qanday bo'lyapti? Tanlov taassurotlari qanday? Albatta, kayfiyat juda aloda. Shahrisabzimiz ko'ryapsiz, qanaqa bir yonib, chiroyli bayram kukuga hamma yoqda. Men bundan juda ham xursandman. Butun O'zbekistonimizda bunaqa bayram kecha mana kecha katta bayramdan qaytdim. Muhtaram prezidentimizga alohida katta rahmat. Chunki bizni mana shunday igna bilan quduq qazgan mehnatimizni itirofga olishgani uchun juda ham xursandman. 2021-yil juda katta baxt omad olib keldi. Nafaqat O'zbekistonni hamma mehnatkash xotinini yil ayol deb bilaman. Mana shu qiladigan mehnatlarimizda har vaqt samarasini bilsin. Hammani bayram bilan tabriklayman. Bizni O'zbekiston xotin-qizlariga aytamanki, albatta, mehnatdan kelsa boylik, turmush bo'lar chiroylik. Saodat opa, keling, faoliyatingiz misolida to'xtalib o'tadigan bo'lsak-da, bilamizki, o'sha asrlar davomida shakllanib kelgan Shahrisabz kashtachilik an'anasini bugun yosh avlodga ham o'rgatib kelyapsiz-da, to'g'rimi? O'zingiz faoliyatingiz haqida qisqacha ma'lumot berib o'tsak. Men mana shu Shahrisabzda xalqqa amaliy san'at iroq kashtachiligi bilan shug'ullanaman. Bizda kashtachilik ko'p miqyosda rivojlangan. Mana men hozirgi kunda Shahrisabzdan 100 dan ortiq shogird va ishchim bo'lsa tog'li hududlardan G'ilon, Ko'l, Tamtush qishloqlarida mana shu bugunga 100 ta ishchini shu bugun mehnat daftarchasi bilan ta'minlab, oylik bilan ishi bilan ta'minlab, ular juda yaxshi nimada yaqinga borib keldim Tamtushga. Ular juda kayfiyati baland, hammasi mehnat qilib charchamayib. Nima uchun deganda Shahrisabzimizda Amir Temur yashagan. Amir Temur bizni ota bobomiz, bizga ularda qoni bor. Biz har vaqt harakat qilamiz. Albatta, Saodat opa, yana bir bora muvaffaqiyatlar muborak bo'lsin. Yangi 2022 yil nafaqat siz uchun balki butun Shahrisabzlik hunarmandlar uchun yanada bir muvaffaqiyatli yil bo'ladi. Ishlaringizga muvaffaqiyat tilaymiz. Shahrisabzda o'tayotgan bayram tantanalariga bevosita mahalladagi faollar ham ishtirok etishyapti va mahallada istiqomat qiluvchi aholi bilan birgalikda bayramni tantana qilish maqsadida bugun ushbu maydonga tashrif buyurishgan. Assalomu alaykum. Biz mana bugun mahallamiz ahli bilan birgalikda yangi yil shukuhida yaxshi kayfiyatdamiz. Mana shu tarixiy maydonda qo'yilgan yangi yil belgisi bo'lgan archa atrofida butun mahalla chiqqan, hamma yaxshi kayfiyatda, ko'tarinki kayfiyatda, chunki biz mana shu o'tgan 2021 yilimizda biz kutganimizdan ham ortiq natijalarga erishdik. Shahrimiz obodonlashdi. Bundan tashqari mana shu bizning Zingiron mahallamiz mana shu 2021 yilda prezidentimizning ilgari surgan 5 tashabbus mahalla beshigi ko'rik tanlovida 1-chi o'rinni olib, viloyat bo'yicha yangi yilimizdan umidlarimiz katta. Albatta, mana shu prezidentimizning olib borayotgan siyosatini, amaldagi ijrosini ko'ryapmiz. Muhtaram yurtboshimizning farmonlarini amalda ijro etishda biz mahalla tizimi xodimlari faolmiz. Ayniqsa bizni mana shu mahalla tizimida hokim yordamchisi lavozimini yoshlar vakilini tayinlanishi biz mahalla tizimi xodimlariga qanot bo'ladi va biz bundan umidimiz katta, yanada yuksak natijalarga erishamiz. Gulnor opa, bayramlar bilan tabriklaymiz. Mana Shahrisabzda ko'rib turibmiz, bayram shukuhi anchayin yaxshida. Odamlarni yuzdagi tabassum, ularni ertangi kunga bo'lgan umidini shu maydonda yurgan har bir insondan topishimiz mumkin-da, to'g'rimi? Shahrisabz qadimiy va hamisha navqiron, nomi 7 iqlimga tanilgan zumrad shahar deya ta'rif berilgan. Endi mana shu shahrimiz bilan yashayotganligimdan faxrlanaman, ishlayotganligimdan faxrlanaman. Bilasiz, Amir Temurga bag'ishlangan juda katta ilmiy amaliy anjuman o'tkazildi. Velosport poygasi o'tkazildi. Bundan tashqari bizda yoshlar festivali o'tkazildi. Yoshlar festivalida juda katta yoshlarimiz o'zlarini mahoratlarini sinab yaxshigina mukofotlarga sazovor bo'lishdi. Viloyatimizni turli burchaklaridan yoshlar kelib, o'zlarini talantlarini namoyish etishdi. Bundan tashqari mana shu bizda sport musobaqalarini o'tkazilishi yangi sportchilarni tanitishga juda katta zamin bo'ldi desam xato bo'lmaydi. Albatta, yana bu yerda ijodkorlarimiz bilan birga mana shu prezidentimizni tashabbuslari bilan Shahrisabzda mushoira kechasini o'tkazilishi viloyatimizda shu ta'sis etilgani, tashkil etilganligidan juda ham xursandmiz. Bu Shahrisabzda mushoiralar kechasi
o'tkazish an'anaga aylanib qoldi. Bugun ham shahrimizda mushora kechasi bo'lib o'tdi. Bundan tashqari mana respublikamizni turli burchaklardan xorijliklar kelishi muzeyimizni qo'rxonada ilmiy amaliy anjuman o'tkazildi. Sulaymon ota muzeyini tashkil etilishi, bu yerda ko'rgazma tashkil etilishi ham bizni mana shu yoshlarimizga katta ta'sirot qoldirdi. Biz Qirg'iziston, Turkmanistondan kelgan mehmonlarni ajoyib so'zlarini eshitdik. Men o'ylaymanki, bu yerda juda bayramlar nishonlanyapti. Shu fursatdan foydalanib respublikamizdagi barcha jurnalistlarni, ijodkorlarni, kasbdoshlarimni va xalqimizni, hamshaharlarimizni 2022 yil bilan chin dildan samimiy muborakbod etaman. Har bir xonadondan shodlik va baxt arimasin. Hammaga baxt va omad keltirsin. Bugun mamlakatda amalga oshirilayotgan islohot har bir hududda o'zini ifodasini topyaptiki, 2022 yil ham Shahrisabzda barcha sohalarda rivojlanish yili bo'ladi. Bu uchun esa albatta sizga ham muvaffaqiyat tilaymiz. Rahmat kattakon. Albatta Otabek aka, bilamizki Shahrisabzda madaniyat juda ham bir rivojlangan hudud sifatida e'tirof etiladi-da. Ayni shu maqsadda ko'rib turdik, hozir ushbu bayram dasturida ham bevosita yosh san'atkorlarimiz, ijodkorlarimiz tomonidan turli chiqishlar namoyish etildi-da. Va bundan tashqari 2022 yilda Shahrisabzliklarni quvontiradigan yana bir jihat davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan bevosita Shahrisabzda demak teatr barpo etilishi, to'g'rimi? Bu shu hudud aholisi tomonidan qanday bir kutib olindi? Bu umuman olganda Shahrisabzliklar uchun nima beradi? Albatta biz madaniyat san'at vakillari juda ham bu prezidentimiz tomonlaridan aytilgan, ta'kidlab o'tilgan mana shu Shahrisabz shahrida 2022 yilda teatr tashkil etilishi madaniyat san'at xodimlari juda katta yuksak darajada boshimiz ko'ksa yetdi deb o'ylayman. Mana hozir o'zingiz ko'rganingizdek Shahrisabz shahri aholi uchun biz madaniyat san'at xodimlari tomonidan tashkil etilgan mana shu archa atrofida bayram konsert tomoshalari, o'zimizni havaskor teatrimiz tomonidan tashkil etilgan yangi yil shou bazm teatrlashtirilgan musiqali kecha tashkil etilgan. Albatta bu xalqimiz juda ham xursand. Men o'ylaymanki, mana shu barcha qilingan shu madaniyat san'at xodimlari tomonidan qilinadigan konsert tomoshalarimiz mana shu aholi uchun aholimiz o'ylaymanki 2022 yilda bir ajoyib yaxshi xush kayfiyatda kutib oladi degan maqsadimiz bor. Albatta shu maqsadimizga biz erishamiz deb o'ylayman. Akrom aka, olamora assalomu alaykum. Ko'rib turibmiz, Shahrisabzda bugun haqiqatda bayram shukuhi hukmron. Sababiki bugun barcha hududlarda bo'lgani kabi Shahrisabzda ham 2021 yil davomida ko'plab ishlar amalga oshirildi. Hududni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha qator bir loyihalar, tashabbuslar ilgari surildi. Bu albatta o'z navbatida bugungi kun davlat siyosatining asosi bo'lgan xalq manfaatini ta'minlash, ular uchun munosib bir turmush sharoitini yaratishga asos bo'lyapti, to'g'rimi? Keling, ayni jarayonlarda Shahrisabzda o'tayotgan yil davomida amalga oshirilgan ishlar sarhisobiga bir nazar solsak. O'tayotgan 2021 yil shahrimizda ijtimoiy iqtisodiy hayotda birmuncha oldimizga qo'yilgan vazifalarni bajardik, natijalarga erishdik. Pravor natijada qariyb 5500 dan ortiq yangi ish o'rinlari yaratildi. Bu endi sanoat bo'yicha loyihalarni, investitsiya loyihalarini amalga oshirilishi, shuningdek xizmat ko'rsatish jarayonida yangidan tashkil topayotgan ish o'rinlari, qolaversa oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish, barcha bugungi kunda yaratib berilgan imkoniyat imtiyozlardan samarali foydalangan holda qariyb 5550 ta yangi ish o'rinlari yaratishga muvaffaq bo'ldik. O'tgan yil shahrimiz hayotida men o'ylaymanki ancha qiziqarli voqealarga boy bo'ldi desam bo'ladi, samarali bo'ldi. Yildi boshidan yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostida katta yoshlar festivalini o'tkazdik. Undan keyin yoshlarimizni sportga bo'lgan qiziqishini oshirish maqsadida Muay Thai bo'yicha xalqaro sport musobaqasi shahrimizda o'tdi. Bundan tashqari Amir Temur dunyo olimlari nigohida mavzusida xalqaro ilmiy anjuman bo'lib o'tdi. Bunga ham yaqin qo'shni xorijiy davlatlardan mehmonlarimiz kelishdi, shahrimiz bilan yaqindan tanishdim. Buni provort natijasida kelgusida ushbu qo'shni davlatlar bilan
turizm rivojlantirish bo'yicha, ziyorat turizmini rivojlantirish bo'yicha bir muncha kelishuvlarga erishildi. Bular o'zi yil yakuniga qadar o'zini samarasini berib boshladi. Ular bilan fikr almashdik. Muhtaram yurtboshimiz ko'p bora ta'kidlagandek, kelajagimiz yoshlar qo'lida. Yoshlarimizni qo'llab-quvvatlash, ularni yoshlar daftariga qayd etish, ishsizlarni ish bilan ta'minlash, o'qish kontrakt to'lovlarini to'lab berish jarayonlari ham bir muncha ko'maklar berildi. Provort natijasida yil davomida yoshlar daftariga turgan yoshlarimizni qo'llab-quvvatlash uchun, ayollar daftarida turgan ayollarimizni moddiy qo'llab-quvvatlash uchun hamda temir daftardagi oilalarni qo'llab-quvvatlash uchun qariyb 3 milliard 550 milliondan ko'proq mablag' sarflandi. Qonarlisi shunda bo'ldiki, ta mahallamizda Obod mahalla dasturi doirasida hamda boshqa tarmoqkorxonalarning investitsiya dasturlari doirasida 45 kilometrdan ko'proq ichki yo'llarimiz ta'mirlanib, asfalt qoplamalar bilan qoplatildi. 980 ga yaqin elektr tarmoqlarini tayanch ustunlari almashtirildi. 15 ta transformator deysizmi, 1950 dan ortiq xonadonlarga yangi tarmoqlar tortilib, ichimlik suvi bilan ta'minlandi. Xulosa qilib aytishimiz mumkinki, 2021 yil shahrimiz hayotda barakali va nima deydi? O'zini natijasini ko'rsatib bergan bir yaxshi yil bo'lib o'tdi. Endi nasib bo'lsa 2022 yil oldimizda turgan ustuvor vazifalardan biri ishsizlikni bartaraf etish, aholini daromad manbalarini shakllantirish bo'yicha yaratib berilayotgan imkoniyatlardan keng foydalanib, investitsiya dasturlari, sanoat zonalarini tashkil etish, har bir oila tadbirkor loyiha doirasida ish o'rinlarini yaratish, hunarmandlar markazining klasterini tarmog'ini kengaytirish, mahallalardagi ishsiz xotin-qizlarimizni mana shu klasterimiz bilan kooperatsiya orqa asosida qamrab olib, ularni bandligini ta'minlash kabi ustuvor vazifalar oldimizda turibdi. Xudo xohlasa mana shu barcha aytilgan loyihalarni ijrosini ta'minlash natijasida oldimizga vazifa qo'yganmiz. Ko'rsatilayotgan xizmatlar hajmini 1,5 barobardan kam bo'lmagan miqdorga oshirib, nasib bo'lsa 6500 dan ko'proq yangi ish o'rinlari yaratishimiz kerak bo'ladi. Shuningdek, shahrimizni salohiyatini qo'shni davlatlarga, xorijiy davlatlarga ko'rsatib bilib, turistlarimiz hajmini oshirishga harakat qilyapmiz. Yangi yil hammamizga muborak bo'lsin. Rahmat, siz ham shu o'rinda yangi yil bilan muborakbod etamiz. 2022 yil siz yuqorida aytganingiz kabi butun mamlakatimiz aholisi uchun yanada bir farovonlik, yanada bir to'kinlik olib kelsin va bu uchun albatta barcha imkoniyatlar bor. Faqat yuqorida aytilgani singari unda unumli foydalanish, tashabbuskor bo'lishimiz talab etiladi. Albatta ishlaringizga muvaffaqiyat tilaymiz. Rahmat, suhbat uchun. Rahmat, salomat bo'ling.